Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun ulug' mutafakkir shoirimiz Daho Mir Alisher Navoiyning 582 yillik tavallud kuni. Ushbu kun munosabati bilan sizlar bilan Alisher Navoiy haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni bo'lishamiz. Nizomiddin Mir Alisher Navoiy 1441 yilning 9-fevralida Hirotning Bog'i Davlatxona mavzeida Temuriylar xonadoniga yaqin bo'lgan davlat xizmatchisi G'iyosiddin Bahodir yoki aynan bo'ylari past bo'lganligi uchun G'iyosiddin Kichkina nomi bilan mashhur inson oilasida tavallud topgan. Tarixchi Mirxon Ravzat Ussafo asarida yozishicha, Amir Alisherning bobosi Amir Temurning o'g'li Umar Shayx bilan emikdosh bo'lgan. Alisher Navoiy o'zi barpo etgan madrasalarning mudarrislari, talabalari, hattoki oshpaz va farroshiga ham sersaxovatlik bilan maosh to'lab yurgan. Eng ilmli talabalarga shaxsan Navoiyning o'zi oyiga 24 oltin pul va yiliga 5 qop oshlik bergan. O'sha vaqtda talabaning bir oylik nafaqasiga 5 ta semiz qo'y olish mumkin bo'lgan. Navoiy hazratlari 7 yoshida Fariduddin Attorning Mantiq ut-Tayr qush nutqi asarini yoddan bilganlar. Alisher Navoiy turkiy tilda yozgan she'rlarga Navoiy, farsiy tildagi she'rlariga foni deb taxallus qo'yadi. Shorning farsiy she'rlari to'plami Devoni foni deb nomlanadi. Navoiy taxminan 18-19 yoshlarida Abdurahmon Jomiy bilan tanishadi. Jomiy uni ham farzand, ham shogird sifatida qadrlaydi. Keyinchalik bu ikki ulug' shoir o'rtasidagi ustoz va shogirdlik munosabatlari yanada mustahkamlanib, ijodiy hamkorlikka aylanadi. Samarqand Navoiyning hayoti va ijodida muhim ahamiyat kasb etadi. Alisher 1464 yilda Samarqandga keladi va bu yerda madrasada tahsil olib, ilm-fan, adabiyot va san'at bilan tanishadi. Navoiy o'z jamg'armasi hisobidan Hirotda va butun Xorazon mamlakatida 300 dan ortiq inshootlar qurdirgan shaxs sifatida tarixda ham qolgan. Navoiy asarlarida farhod komil inson timsoli. U bolaligidan ilmga chanqoq, bir marta o'qiganini sira yodidan chiqarmaydi. Farhod 10 yoshga yetganda hamma ilmlarni egallab bo'ladi. Navoiyning sevgilisi sifatida tasvirlangan Guli ismi faqat xalq og'zaki ijodida, Navoiy haqidagi rivoyat va afsonalarda uchraydi xolos. Guli nomi Navoiyning hayoti haqida ma'lumot beruvchi yozma manbalarning hech birida uchramaydi. Alisher Navoiy o'smirlik yillarida o'zi sevgan shoirlarning 50 ming baytdan ortiq she'rlarini yod oladi. Alisher Navoiy ijodkor ziyolilar oilasida tug'iladi. Uning bobosi Abu Said shoir bo'lgan. Ikkinchi bobosi Muhammad Ali esa musiqachi va xattot sifatida tanilgan. Navoiy xullab yotgan Guzugoh dashtini 4-5 yil ichida obod maskanga, serhosil yerga, ko'rkam qishloqqa aylantirgan. Buni ko'rgan Husayn Bayqaro hayratdan yoqa ushlagan edi. Navoiy meros sifatida otasidan qolgan o'ziga tegishli sarmoyani tadbirkorlik ishlatib, qisqa muddatda boyib ketadi. U asosan bog'orog'lar yaratgan, dehqonchilik ishlariga e'tibor qaratgan. Navoiy hazratlariga tegishli barcha yerlar 500 jeribni tashkil etgan. Olingan daromadlar madaniy-ma'rifiy inshootlar uchun, obod manzillarni barpo etish uchun, xayriya ishlari va ilm uchun sarflangan. Alisher Navoiy muqarraba hazrati sultoniy, sulton hazratlarining eng yaqin kishisi unvonini oladi. Unvon Navoiyga davlatning barcha ishlariga aralashish huquqini bergan. 7 yoshli Nizomiddin Mir Alisher buyuk muhaddisimiz Buxoriy hazratlarining 6000 dan ziyod hadis shariflarini yoddan bilgan. Navoiy bir gal Husayn Bayqaroning davlat xazinasida xarajatlar ko'payib ketgan paytda soliqlar haqdan yig'ilsa ahli muslimga jabr bo'lar deya o'z hisobidan 25 ming dinorni to'lab yuborgan. Navoiyning otasidan qolgan meros, o'zga davlat amaldori sifatida ajratilgan molu mulk va yerlardan keladigan daromad kuniga 18 ming shohruhiy dinorni tashkil etgan. Turkiy tilini qayta tiriltilgani Navoiyning ma'naviyatimiz uchun ulkan jasorati bo'lgan. Zahiriddin Muhammad Bobur
turkiy til bilan toshir aytib durlar, hech kim oncha ko'p va xo'p aytqon emas deb yozsa, Husayn bay Qoronavoy haqida Mir Alisher turk tilining o'lik jasadiga masih nafasi ila jon ato etdi deya ta'kidlagan. Navoiyga tegishli savdo rastalari ham bo'lgan. Ular eng gavjum bozorlarda joylashgan. Ushbu savdo rastalarida tosh va tarozining to'g'riligi, xaridor haqiga xiyonat qilmaslik, olib kelgan moliga yo'l xarajatlaridan tashqari ortiqcha pul qo'ymaslikni shaxsan Navoiy hazratlarining o'zlari nazorat qilib turganlar. Alisher Navoiy Naqshbandiylik sufiylik tariqatida bo'lgan, uning sufiylik falsafiy estetik qarashlari Lisoni Tayr asarlarida aks etgan. Buyuk Sulaymon Navoiy ijodini yuqori baholagan va o'z kutubxonasida uning qo'lyozmalarini va asarlarini saqlagan. Navoiyning ilmga bo'lgan ishtiyoqi erta uyg'onib, 4 yoshida maktabda ta'lim ola boshlagan. Navoiy 3 marta haj ziyoratiga otlangan, lekin turli sabablar bilan unga hajga borish nasib qilmagan. Mir Alisher 7-8 yoshlardan boshlab g'azallar yoza boshlagan. Dunyoda Alisher Navoiyga qo'yilgan bir nechta yodgorliklar mavjud. Moskva, Navoiy, Osh, Toshkent, Samarqand, Baku, Tokio, Shanghai, Washingtonda ham Navoiyga yodgorlik o'rnatish rejalashtirilgan. Alisher Navoiy turkiy tilni forsiy til bilan birga ijodga olib kirgan. Unga qadar hech kim turkiy tilda u qadar ko'p va xo'p ijod qilmagan edi. Alisher Navoiy 16 ta adabiy janrda ijod qilgan. Navoiy turkiy tilidagi ilk hamsani 2 yil mobaynida yozib tugatgan. Dunyoning 64 ta tiliga tarjima qilingan bu asar 51 ming misradan ortiq. Shoirning lirik merosining umumiy hajmi 50 ming misradan ortiqdir. Navoiy otasidan qolgan mol-mulkdan to'plagan jami boyliklarini xalq uchun 300 dan ziyod inshoot barpo etishga sarflagan. Navoiy Hirotdagi Injil anhori bo'yiga hovli qurdirgan. Uning maydoni 30 jirib, ya'ni 0.25 sotixdan iborat bo'lgan. Mehmonxonada 100 dan ziyod odamga dasturxon yasa bo'lar ekan. Alisher Navoiy 15-16 yoshlarida ham turkiy ham forsiyda ijod qiladigan ikki tilli shoir sifatida tanilgan. Navoiy ikki taxallus ostida ijod qilgan. Navoiy taxallus ostida turkiy tilda, foniy taxallus ostida foniy forsiy tilda ijod qilgan. 1469 yili Navoiy do'sti Husayn bay Qoroning taxtga chiqishi munosabati bilan 90 baytdan iborat hiloliya, yangi chiqqan oy ma'nosini bildiruvchi qasidani yozadi. 2009 yilda Merkuriydagi krater Alisher Navoiy sharafiga nomlangan. Alisher Navoiy 1501 yilning 3 yanvarida vafot etadi. Uni dafn etish chog'ida maydalab yomg'ir yog'ib turgan edi. Buni tarixchi xonlar hatto tabiat ham motam tutdi deya ta'riflaydi.